Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. ToshBurieV ISLOM kanaliga xush kelibsizlar. Biz 1.РОЗЫГРЫШimizga start berdik. 1.РОЗЫГРЫШimizda bunday Salyaris glavni prizimiz 160 ta pul sovrinlari qo'yilgan. 10 dona 5000 rubl, 20 dona 3000 rubl, 2000 rubldan 30 dona. Qolgan 1000 rubllik 75 dona qo'yilgan. O'yinga 300 rublga yetib olishingiz mumkin. Belit narxi 300 rubl. OBSHI belitimiz 3000 dona bo'ladi. Hammangizga omad tilaymiz. Kanalimizda yangi bo'lsangiz podpisatsiya bo'lib, qo'ng'iroqchasini bosib qo'yib, bizning kanalga like bosib qo'yishingizni unutmang.